Bu yoqda bizani sex. Bu yerda konsuliyni isorat mashinalarni tortib berdik. Blokimiz burun qamish bilan bosilib turadi. Uni ustidan shunday chiroylatib bez tortib, потолок larni ishladik. Bu yerda cheti молочный глянцевый bo'ladi. O'rtasi полный печать. Xonani размер i 4 o'na 10,5 metr. Shuni hisobini bu yerda yana o'rtasidan bir yerdan bo'lib berdik buni. Bu yerda yana bu натяжной bo'ladi. Borti 60 santimetr молочный глянцевый ishlab berdik. И bu yerda 7 santimetr выступ. So'ng chetlarini o'zini вставка sini qo'yib berdik. Aq вставка dan. Вставка yana российский вставка bo'ladi. Arzon narsa emas, hammasi sifatli, bu ham натяжной. Общий bu xonamizda 13 tane galogen qo'yib berdik. Bu yanında 5 tane, bu yanında 5, o'rtada 3 tane. O'rtada 2 tane lyustrasini qo'yib berdik yine. Yoqtalik yomon emas. Zo'r yoqda berib turibdi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Uyut натяжной потолок ga xabarlashsangizlar bo'ladi. Tez va sifatli ishlab beramiz.